assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar sizlar bilan shaha logis yangi video xush kelibsiz e, kirib kelgan ramazon oyi bayramlaringiz bilan muborak bo'lsin hammangizga sog'lik salomatlik tilayman e, do'stlar bugungi video roligimiz kaomat izini haqida bo'ladi va e, o'zimni qisqacha tushunchamni berib o'taman E, do'stlar bu arada sizlarga eslatma kanalimga obuna bo'ling va kanalimda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib va kanalimga like video komentariya qismida bildirib o'tsangiz eslatib o'taman video davomida o'z fikringizni bildirib o'ting man uchun juda yam muhim oldindan rahmat deb qolaman sizdan alloh rozi bo'lsin do'stlar mavzumizni boshlaymiz degan umidda man o'zbekistondan keldim o'zbekistondan kelganimda videorolik qilmagandim kelganimga bir oydan ikkinchi oy ketyapti bir yarim oy ikki oy bo'lyapti shekilli oy ikkioy o'zbekistondan keldim kelib turib bir oy z yurdim pasportim bilan yurdim kelganimdan keyin dokument qilishga bosho'ro qildim buyuk ipak yo'li kargo islom aka degan inson bor o'sha kishi manga yordam berdi oldin ham yuklarimni ko'p yuborardim o'sha kishiga aytdimki aka man dokument qilmoqchiman dedim короче доkumentlarimni tushuntirdim aka shunday shunday vaziyat dokument qilmoqchiman manga o'zim qilmoqchiman просто dokument qayerga qayerga bosh ug'rishimni aytsangiz dedim uka bosh og'riqqa o'tirma dedi manga san dedi dokumentni pasportingni ota onangni ism familiya qul shularni dedi sanga tayyorlab beraman topshirasan dedi bo'ldi top aka dedim rahmat dedimda dakumentlarni tayyorladim olib keldim topshirdim islom aka yordam berdi buyukpao eng ko'p shug'ullanadigan ishi kargo ishi bilan shug'ullanadi o'zbekistonga e, kargo yuboradi istagan yuringizga istagan o'zbekiston e, bo'yicha istagan shahringizga yuboradi kargo tezkor kargo har hafta chorshanba kuni chiqaradi mana bu eski kimligim mani ko'rib turganingizdek bu mani eski kimligim buni tarixi ikki 2020 yigirmanchi yil ikkinchi oy topshiriv qolganman ikki ming yigirmanchi yil 11. birinchi un, oygacha bu mani ikkinchi marta uzatma qilgan kimligim edi kelganimdan Ki keyin bu kimlik chiqdi hmm, bu yangi kimlik Bu mənim 2022 yıl 11. oy. E, yani, 2023 3. oy 11. çıslağı geçer. Uzbekistan'da e, Türkiye'de yürüs hukukunu bir adı mənim. Koç olmasın. E, kimi soyası deseyiz? İslam ülkeni soyası deseyiz. Şu narsaya geliştim. O oldum. Uzbekistan'da ben koç olmasın. Hakim ettim. Joy'dan. islom akaga rahmat aytaman aka sizga rahmat dokumenimni chiqarib berganingiz uchun yordam berganingiz uchun xafa qilmaganingiz uchun kargoga yuboraman, kargolarimi hech qachon mani xafa qilgan joyingiz yo'q dollar yuboraman <laughs> dollardan ham xafa qilgan joyingiz yo'q rahmat sizgan alloh rozi bo'lsin deb qolaman rolikim davomida sizlarga ham tavsiya qilib qolardim do'stlar boshiroq qb ko'ring o'ziz ishonch hosil qilasiz ba'zi shirkatlar bor <laughs> aldaydigan pulinizn olib aldab dokumentingiz chiqmadi deydigan insonlar bor ularga ishonmang o'ziz ishonch hosil qilish uchun tavsiya qilaman buyuk ipak yo'li kargo buyuk ipak yo'li kargo yuboradi islom aka o'sha inson sizlarga yordam beradi dokumentlaringizni tayyorlab <laughs> beradi pulni berasiz всеdkument tayyor qi'yib bergandan keyin chiqarasiz borasiz topshirasiz xohlagandak qaysi manzilga kelib tushsa o'sha manzilga olib borib topshirib kelasiz Bu qadar. buqadar tez 1 oyda chiqadimi 10 kunda chiqadimi 40 kunda chiqadimi 90 kun ichida chiqib keladi qochoqsiz qolmaysiz ya'ni ishonchli yer deb tavsiya qilaman sizlarga bu arada kargo ham yuboradi kargochi ishlamagan ya'ni ancha yildan beri shug'ullanadi ishlari ajoyib gap oturb qoman ishlaringizga rivoj islom aka rahmat sizlarga buni manzili ham sizga e, tushuntirib o'taman kaduko'yda kaduko'y buqani yonida e, svetofor bor registon restorani bor balkim hammangiz bilarsiz kadukoyda registon restorani bor restoranni e, birinchi etajida joylashgan buyuk ipak yo'li kargo ya'ni ko'plar taniydi ham o'zi meni ko'rib turgan bo'lsalaringiz islom aka oldindan rahmat aytaman yana bir marta ijod ishlaringizga hammasiga rivoj tilayman rahmat sizlarga olg'a bossangizlar biz sizlar bilan rahmat akajon bu arada oxirgi marta eslatmam do'stlar kanalimga obuna bo'ling va bu videoda davomida o'z fikringizni bildirib o'ting man uchun juda ham muhim ahamiyatga ega va meni qo'llab quvvatlayotganlaringiz uchun oldindan rahmat sizlarga yaxshi qoling sog' salomat bo'ling ishonchli kargo ham haqida ham sizlarga yordam beradi qo'ldan kelgancha yordam beradi ya'ni o'zimizni o'zbek xalqimizga tojik bo'ladimi qirg'iz bo'ladimi hammaga yordam beradi yaxshi inson aka rahmat sizlarga man qochib qolmadim все ya'ni o'z dokumentim bor dokumentim chiqdi shundan xursandman ishlaringizga rivoj tilayman kunlaringiz xayrli o'tsin sizlar bilan shaho logus bo'ldi yangi videoroligimizda ko'rishguncha <laughs> sog' salomat bo'ling